Avvalambor energetik ichimliklar o'zi nima u? Tarkibida nima bor ularni? Asosan ichimliklar shirin bo'ladi, gazlangan bo'ladi va tarkibida asosiy qismi shakar va kofeindan iborat bo'ladi. Aynan ularni energetik deb nomlanishining asosiy sababi ham uni tarkibidagi kofein borligini natijasida hisobiga. Endi undan tashqari har bitta o'sha ishlab chiqaruvchi o'zini aynan o'ziga xosligini ko'rsatish uchun unga yana qo'shimcha ba'zi narsalar qo'shish mumkin. Ularning ichiga taurin kiradi, L-karnitin kiradi. Keyin turiga qarab turib, masalan, o'sha ginkgo biloba, har xil o'sha hozirgi kunda alternativ meditsinada energiya beradi insonga, ya'ni o'sha hushyorlikni, aqliy qobiliyatni, zehnni yaxshilaydi, uyquni o'chiradi deb hisoblangan ba'zi narsalar qo'shiladi. Lekin tibbiyotda aynan isbotlangan fakt bu aynan uni tarkibidagi kreatinin va shakari asosiy o'sha energiya beradi deb hisoblanadigan qismi hisoblanadi. Hozir siz aytgan moddalar zararli moddalarmi ular yoki inson organizmiga qanaqa ta'sir qiluvchi moddalar ular? Bizani tibbiyotda aynan zaharlanishni davolaydigan mutaxassislik bor. Uni mutaxassislikning nomini toksikologiya deb nomlanadi. Aynan toksikologlarning tilida bitta gap bor. U gap nima desiz, zaharni miqdori belgilaydi. Bu degani nima degani desiz, bitta narsa miqdoriga qarab turib zaharli yoki zaharsiz bo'lishi mumkin. Bu degani nima degani? Bu degani siz aytayotgan mahsulotlarni tabiiy har kungi hayotimizda ko'rishimiz mumkin bo'lgan mahsulotlar. Lekin uni bironta ichimlikni ichiga ajratib olib, ko'p miqdorda, ya'ni o'sha bir daniga 200ni o'chiraman deb, bir daniga qanaqadir energiya beraman deb qo'shish va uni ko'p miqdorda bir kunda masalan aytaylik o'rnatilgan miqdor bor-a, o'sha miqdordan ko'p ichsagina ana unda nojo'ya ta'sirlarni ehtimoli keskin nima qiladi? Oshadi. Shu tufayli biz energetika bu yomon yoki to'g'ridan-to'g'ri yaxshi deb aytolmaymiz. U aynan qancha ichilishiga, kim ichayotganiga va o'sha ichayotgan odamni qo'shimcha boshqa kasalliklari bor yoki yo'qligiga bog'liq. Qaramlik degan tushuncha bor. O'zi tibbiyotda ana shu qaramlik holatiga qanday qaraladi? Nimalardan kelib chiqadi u? Aslida qaramlik degan so'z bu o'sha moddani muntazam ravishda iste'mol qilganingizda, o'sha moddani ichmaganingizdan keyin sizda o'zingizni noqulay his qilishni qaramlik deb aytiladi. Masalan, aytaylik sigaret chekuvchilarda ma'lum muddat chekmagandan keyin o'sha nikotin kirmagandan keyin tanaga bosh og'rishi, asabiylik, o'sha boyiga aytganimdek, diqqatni bir joyga jamlay olmaslik yoki o'sha har xil oddiy holatdagi vaziyatlarga ham qattiq nima ko'rsatish reaksiya ko'rsatish kuzatiladi. Endi hozirgi siz aytayotgan qaramlik aynan energetikada nima bo'ladi desiz, qiziq bitta faktni aytaman. Dunyodagi eng insonlar ko'p qaram modda bu kofein hisoblanadi. Hozirgi kundagi energetik ichimliklardan oldin o'zi aslida bu kofeinni ko'rinishida bo'lgan. Masalan, hozirgi kunda eng ko'p sotiladigan issiq ichimlik bu dunyoda nima hisoblanadi? Kofe hisoblanadi. Va kofeinni aynan odamlar qaramligini sababi ham nimada? Kofein. Keyin yuqorida siz bitta narsani aytdingiz, iste'mol sifatida ham gapirgan. Qarang, o'zi aslida biz hozir oq bilan qoraga bo'yib tashlashim kerak emas. Hamma narsani sabab nimaga desiz, bizani hayotimiz o'zi aslida kulrangni ichida bo'ladi. Oq yoki qorani ichida bo'lmaydi. Juda kamdan-kam holatda qorada bo'lamiz. Endi unda nimaga energetik ichimliklar bor? Yoki kofein ichishadi. Mana shu kungacha ham oldin kofeinni oldin nimadan boshlashgan? O'sha ibtidoiy davrda chaynashdan boshlashgan. Chaynashgan, keyin uni texnologiya rivojlangan va kofeinni olishgan va nima qilishni boshlashgan, damlab ichishni boshlashgan. Endi rivojlandik, madaniylashdik va natijada iste'moli ham turib o'zgardi. Endi hozir kofeinni qarasangiz, mana oddiy o'zimizni magazinlarga kiradigan bo'lsa, supermarketlarga million xil turib bor. Bitta koridor faqat nima uchun ajratilgan? Kofein uchun ajratilgan. Bu o'zi aslida talab bo'lgani uchun paydo bo'ldi. Talab bo'lmasa, odamlar sotib olmasa, unga ehtiyoji bo'lmasa bo'lmaydi. Qarang, haydovchi kechqurun haydab ketyapti. Manziliga ertalabgacha yetib borish kerak, ishini talabi shu, to'g'rimi? Endi aytaylik, u charchagan. Uxlab qolish nimasi bor? Xavfi bor. Katta nimani haydayapti? Yuk tashuvchi mashinani haydayapti. U yuk tashuvchi mashinada agar bironta qanaqadir ko'ngilsiz hodisa bo'ladigan bo'lsa, u nafaqat o'ziga, nafaqat orqasidagi yukiga, atrofidagilarga ham nima tug'diradi? Xavf tug'diradi. Bu degani nima degani? Bu degani u uxlab qolishdan va natijadagi og'irroq asoratni oldini olishdan ehtiyot bo'lish uchungina energetik ichish mumkin. Sabab nimaga? Sabab bizni hayotimizda biz kattaroq xavfni nimaga almashamiz? Kichkinaroq xavfga almashamiz.
tibbiyotdagi berilayotgan hamma dorilarda ham ehtimoli bor, nima bor? Nojo'ya ta'sir bor. Unda nimaga dorini beryapti doktor? Bilib turib, masalan, men dori beraman bemorga va nojo'ya ta'sirlari bo'lishi mumkinligini aytaman. Unda nimaga beryapsan siz? Men bemorni o'zi turgan joydan yaxshiroq joyga olib o'tmoqchiman. Shuni natijasidagina beramiz. Shuning uchun biz energetika yomon yoki energetika yaxshi yoki san ich yoki san ichma emas. Birinchidan, senga nimaga kerak energetika? Energiya nimaga kerak? Birinchisi, ikkinchisi, ichsang nima bo'ladi-yu, ichmasang nima bo'ladi? Va uni qanchalik tez-tez foydalanyapsan. Endi kofeinga o'rganib qolish bu bor narsa. Kofeinning yana bitta yomon tarafi nima desiz? Doza oshib borgan sari insonda doza oshib borgan sari unga nima chidamlilik hosil bo'ladi. Masalan, siz oldin bitta kurushka bilan ishingiz bitgan bo'lsa, endi keyingisida ikkita yoki nima uchta kurushka ichish kerak bo'ladi. Natijada sizda uni nojo'ya ta'sirlarining ehtimoli oshib boradi.